Muhammad Ali rahmatullahi aleyhini aladigan bo'lsak, boks bo'yicha shug'ullangan bo'lsalar, musulmon olamida Muhammad Ali o'zini boksi bilan emas, iymoni bilan mashhur. Muhammad Ali rahmatullahi aleyh shu darajada iymoni kuchli, baquvvat bo'lganki, jahon chempioni, olimpiya chempioni ekanligidan bitta dini uchun voz kechib yubora olgan. Musulmonchilikni tark etasan, so'ngra ringga chiqasan deganda yo'q degan. Shunday o'sha olimpiya chempioni bo'lganlik medalini olib turib, dengizga uloqtirib yuboradi. Men dinimdan voz kechmayman. Mana iymon e'tiqod. Muhammad Ali ni deyarli hech kim avvalgi musulmon bo'lmasdan avvalgi ismini bilmaydi. Kesayus Clay degan ismini ko'pchilik bilmaydi. Muhammad Ali deb biladi. Nimaga? Chunki Muhammad Ali boks bilan emas, musulmon olamida iymon e'tiqodi bilan islomni qabul qilgandan keyingi shijoati, g'ayrati diniga bo'lgan muhabbati bilan mashhur.